bo'lgan avtomobillar va yonma-yon o'qlar orasidagi masofa 2,5 metr. Bu A guruhidagi avtomobillar toifasiga kiradi. Ikkinchisi B guruhidagi avtomobillar. Bunda bir o'qqa tushuvchi eng ko'p og'irlik 60 kN. 60 kN dan ortmasligi kerak. Yonma-yon o'qlarning orasidagi masofa xuddi yuqoridagidek 2,5 metr bo'lishi kerak. Endi A guruhidagi avtomobillar bular asosan yo'l qoplamasi kapital takomillashtirilgan, ya'ni 1-2 kategoriyali yo'llarga mo'ljallangan avtomobillar kiradi. Bularga endi asosan qurilish mana Carrera avtomobillari, Belaz, Caterpillar, Yulcat o'shanaqa avtomobillar kiradi birinchi toifali avtomobillarimizga. Endi avtomobillarimiz vazifasiga ko'ra yana turlanib ketadi. Bajaradigan vazifasiga ko'ra turlanadi. Birinchisi yuk va passajirlar tashuvchi transport avtomobillari. Yuk va passajir tashuvchi. O'zi avtomobillar vazifasi ham o'sha. Ikkinchisi transport avtomobillari bo'lmagan maxsus avtomobillar. Endi maxsus avtomobil yuk va yo'lovchi tashuvchi avtomobil transportlar bilasizlar. Maxsus avtomobillarga esa o't o'chiruvchi avtokranlar, sanitariya avtomobillari, tez yordam avtomobillari, militsiya avtomobillari, ya'ni maxsus ishlarni bajarishga mo'ljallab chiqarilgan transport avtomobillari kiradi maxsus avtomobillarga. Tushunarlimi yigitlar? Eshityapsizlarmi? Nuriddin? Ha, eshityapmiz. Tushunarlimi hozirgi prezentatsiya? Ha, ustoz, ishlayapti. Avtomobillar yana qaytadi. Avtomobillar vazifasiga ko'ra 2 xil. Birinchisi, ya'ni buni 3 xil degan bo'ladi. Yuk tashuvchi, yo'lovchi tashuvchi va maxsus avtomobillar. Yuk tashuvchi, yo'lovchi tashuvchi va maxsus avtomobillar. Endi yuk tashuvchilarni hozir turlarini ham ko'rib o'tamiz bizlar. Ya'ni transport avtomobili va avtopoyizlari. Yuk tashuvchi, boya aytganimiz va passajir tashuvchi xillarga bo'linadi. Endi passajir tashuvchi avtomobillarimiz yana o'z navbatda avtobuslar va yengil avtomobillarga bo'linadi. Tushunarlimi? Passajir tashuvchi avtomobillarimiz ham avtobuslar va yengil avtomobillarga bo'linadi. Yuk tashuvchi, umuman avtobuslar, yengil avtomobillar o'zini konstruktiv sxemalariga ko'ra yana turlarga bo'linib boradi. Yuk avtomobillar o'z navbatida bir bug'unli avtomobillar va ikki yoki undan ortiq bug'unli avtomobillarga bo'linadi. Mana katta avtopoyizlar ko'rgansizlar. Uchinchisi avtopoyizlar. Avtomobil tiyagach tirkama yoki egalli yarim tirkama prinsiplari bilan buni asosan mana paxta tashishlarda ko'p foydalaniladi bu tirkamalar. Tirkamali avtomobillar katta quvvatli bo'lishni talab etadi. Shuning uchun men o'zimiz ham sizlar ham ko'rgansizlar. Asosan paxta dalasida emas, paxta punktdan zavodlarga tashiyotganda avtopoyizlardan foydalanishadi. Buni maqsadi chunki uni massaviy hajmi kichkina bo'lganligi uchun avtomobildan samarali foydalanish nuqtai nazaridan foydalaniladi. Eshityapsizlarmi? Nuriddin? Ha, eshityapman ustoz. Eshityapti ustoz. Eshityaptimi? Endi qaranglar yigitlar. Bizlarning fanimiz to'g'ridan to'g'ri bilasizlar, avtomobillarda yuk tashish fani. Sizlar 3-chi kurs bo'lsa, 4-chi kursda yana o'tamiz sizlar bilan yuk va yo'lovchi tashish. U parallel ravishda yo'lovchi tashishda o'rganiladi unda. Bu fanda faqat yuk tashish ga e'tibor qaratiladi. Asosan yuk tashish elementlari o'rganiladi. Endi qaranglar, yuk avtomobillarining tasniflanishi, yuk avtomobillarining tasniflanishi. Yuk avtomobillarining tasniflanishida asosiy yo'nalish yuk ko'taruvchanligi va ularning og'irligi. Ya'ni avtomobilning yuk ko'taruvchanligi deyilganda, hurmatli talabalar, bu mana hozirgi oraliq nazar savollarini biz berdik.
avtomobillerden yük kütarı uçarlıgiden kançalik faydalanış. Bunu yine bir takrarlayman islap kalıyla. Bu asosan yük kütarı uçarlıgiden statik faydalanış diye batıladı bize de. Gamma statik. Yani ko A tasım ko N. Yani ko, A degani mesela avtomobilinin nominal yük kütarış kabiliyeti 8 tonna. Amalda kança artıldı 8 tonna ge? Mesela 4 tonna artıldı. 4 taksım 8 buladı. Neçi buladı 4 8 ge bulsak? 0 bütün ondan 5 buladı. Yani yük kütarı uçarlıktan faydalanış koeffisiyenti 0 bütün ondan 5 ge deyip de, kabul kılışıyla mümkün. Yani bunun tarifi münaka ki amalda taşılgan yük hacmini avtomobilinin nominal yük kütarış kabiliyatiga nisbati. Tushuntirdim mi? Amalda taşılgan yük miqdorining nominal yük kütarış kabiliyatiga nisbati. Avtomobil nominal yük kütarış. Amalda 6 tonna avtomobilni kütarış kabiliyati mümkün bo'lgani 8 tonna. Yani 6 taksim 8. Bu 0.75 bo'ladi. Yani 0.75 foydalandi yük ko'tarishdan degan ma'noni bildiradi. Tushunarlimi? Gamma statik degan tushuncha tushunarlimi yigitlar? Ziyoviddin, Nuriddin tushunarlimi? Bu jumlani qayta-qayta aytayotganim bu hozir men testda tuzib beryapman. Ha, tushunarli. O'sha savollar ko'p qaytarilgan. Yuk ko'taruvchilikdan foydalanish koeffitsiyenti, yo'ldan foydalanish koeffitsiyenti. Bu endi mana oxirroq mavzularda qo'yilgan, hali unga navbat kelsa yana tushuntiraman, hozir tushunib qo'yinglar. Endi qaranglar. Transport iste'molchilari va transport xodimlari avtomobillar yuk ko'taruvchilardan ko'proq foydalanishdan manfaatli. Va bu ko'rsatkich avtomobilni tashuvchanlik xususiyatini ko'rsatadi. Bizda MDH davlatlarida, boshqa davlatlarda yuk ko'taruvchanligiga ko'ra yuk avtomobillari 5 ta guruhga bo'lingan. Ya'ni yuk ko'taruvchan Ustoz bitta savoli bor edi. Marhamat. Taklifni ham kompyuterda hozir F5 bossangiz ham kattaroq bo'lardi, ko'rinmayapti hozir ham. Prezentatsiya ko'rinmayaptimi? F5 bossangiz full ekran bo'ladi, kattaroq bo'ladi. Hozir ko'rmayapti, yaxshi. Endichi? Tushunchayu? Endichi? Ko'rinyaptimi talabalar? Bo'ldi. Kattalashdimi? Ha, ko'rmayapti, ha, bo'ldi. Ha, kattalashdi. Rahmat ustoz. Kattalash, rahmat. Ya'ni yuk avtomobillarini sinflarga bo'layotgandik. Birinchisi yuk avtomobillarini tasniflashda 0 bütün 10'dan 5 tonnagacha bo'lgan avtomobillar. Yuk ko'taruvchanligi. Ikkinchisi. Yuk ko'taruvchanligi 0 bütün 10'dan 5 tonnagacha bo'lgan. Ya'ni yuk ko'taruvchanligi kichkina bo'lgan avtomobillar. Bular asosan qayerlarda foydalaniladi? Bular mana bufetlarda. Bufetlarda asosan kam yuk ko'tarishi mumkin, kam yuk tashiladigan joylarda foydalaniladi. Ya'ni 0.5 tonnagacha. Ikkinchisi 0.5'dan 2 tonnagacha bo'lgan avtomobillar. Bu mana savdo tashkilotlari, maktab oshxonalari bu ham yoki yakka qishloq xo'jalik mahsulotlarini tashish va hokazo joylarda foydalaniladi. Keyingisi 2 tonnadan 5 tonnagacha bo'lgan avtomobillar. Bu asosan magistral yo'llarda ham foydalaniladi, kattaroq yuklar tashishda. Va 5 tonnadan yuqori bo'lgan jihozlangan magistral
qattiq qoplamali magistral yo'llarda xizmat qiladi. Va shular shunday yo'llarda harakatlanishga ruxsat beriladi. Bir o'qqa, ya'ni bir o'qqa tushadigan og'irligi 100 kN. Ikkalasiga esa 180 kN. Ya'ni 18 tonna kelib. Tashuvchi avtomobillar kiradi. Rivojlangan xorijiy davlatlarda yuk avtomobillari o'lchami, mezoni, ularning massasi bo'yicha farqlanadi bular hammasi. Eng asosiy sababi har xil ixtisoslashtirilgan kuzov masalalari, har xil transport avtomobillaridan keng foydalanadi. Endi barcha tashuvchi avtomobillar quyidagi guruhlarga bo'linadi: universal vazifalar, har qanaqa yuklarni tashib ketishga bortli kuzovli hamda ixtisoslashtirilgan kuzovli avtomobil konstruksiyasi bo'yicha farqlanadi. Ixtisoslashtirilgan avtomobillar asosan maxsus bir turdagi xildagi yuklarni tashishga mo'ljallangan bo'lib, bunda asosan o'sha yuklarni tashda ularni saqlanishini, buzilmasligini oldini olishda foydalanadi. Asosiy va keng foydalanadigan ixtisoslashtirilgan avtomobillar qatoriga samosval, kuzovli furgon, shesterlarli, konteynerli, sement tashishga moslashtirilgan avtomobillar, yuk avtomobillari kiradi. Avtobuslar ularning ko'rsatkichlari bo'yicha qatta avtobuslar yakka salonli, birlashtirilgan salonli, ya'ni avtobus poyezdlari va tirkamali avtobuslar. Bu bo'yicha aytishim mumkin qisqaroq, birlashgan salonli yoki avtopoyezd tirkamali avtobus poyezdlari juda kam qo'llanadi. Bu asosan yo'lovchisi katta, ko'p bo'lgan katta shaharlarda foydalaniladi. O'ziga yarasha kamchiligi bo'lganligi uchun bu bizlarda ham kam qo'llaniladi. Ilgari bilsanglar, shaharda 72-chi yo'nalishda birlashgan salonli avtobus foydalanilardi. Bu o'zini qanaqadir o'sha qayrilishi, xavfsizligi bo'yicha hozir foydalanishdan ko'rmaydi. Endi qaranglar, har bir passajer uchun avtobuslarda o'tirib, ya'ni o'tirib ketadigan sedanali joy uchun 0.315 m². 0.315 m². Turib ketuvchi passajerlar uchun 0.12 m² amalda me'yor bo'yicha joy ajratiladi. Televizor. Endi harakat tezligi bo'yicha zarur bo'lmagan shahar ichi, shahar atrofi marshrutlari ularning chetlari bo'yicha shaharda 680, shaharlar aro qatnovlar 100-120 harakatlanishga ruxsat etiladi. Hurmatli talabalar, avtomobillar asosiy texnik ekspluatatsiya ko'rsatkichlari bor. Bular avtomobilni texnik ekspluatatsion ko'rsatkichi deyilganda avtomobilni foydalanishdagi asosiy ekspluatatsion xususiyatlari. Bular dinamikligi, yonilg'i tejamkorligi, boshqariluvchanligi, turg'unligi, o'tag'onligi, harakatlanish ravonligi, sirdira olish qobiliyati, mustahkamligi, chidamligi, texnik xizmat ko'rsatishga mosligi, ortib tushish ishlarini bajarishga mosligi ko'rsatilgan xususiyatlar avtomobilning ekspluatatsion xususiyatlari deb ataladi. Bular bu xususiyatlarni asosini sizlar batafsil avtomobil tuzilishi, avtomobillar nazariyasi degan fanda batafsil o'rganasizlar. Hozir qisqacha ta'rifini aytib o'tib ketamiz. Endi qaranglar, avtomobilni dinamikligi deyilganda, ya'ni dinamikligi deyilganda ma'lum yo'l sharoitida yuk va passajirlar bilan birgalikda iloji boricha katta tezlikda harakatlana olish qobiliyati tushuniladi. Yana takrorlayman. Ma'lum yo'l sharoitida yuk va passajirlar bilan birgalikda imkon boricha yuqori tezlikda harakatlana olish qobiliyati, bu avtomobilni dinamikligi deyiladi. Ikkinchisi yorilg'i tejamkorligi. Yorilg'i tejamkorligi avtomobilda o'sha yoqilg'idan oqilona foydalanish darajasi. Yoqilg'idan oqilona foydalanish darajasi tushuniladi. Bu yoqilg'i xarajati umum
tashishdagi xarajatning katta qismini, asosiy qismini tashkil qiladi hurmatli talabalar. Chunki yorug'lik qancha kam sarflansa, avtomobilni ekspluatatsiya xarajati shuncha arzon bo'ladi. Uchinchisi avtomobilni boshqaruvchanligi. Bu boshqaruvchanligi degani g'ildiraklar holatiga ko'ra harakat yo'nalishini o'zgartira olish